بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Navbatdagi darsimiz tavhid borasida Fiqhul Akbarning sharhini davom ettirayotgan edik. Avvalgi darslarimizda aslu tavhid kalimasining sharhini o'rgandik. Qur'oni Karimning borliq mavzusi, sunnati nabaviyning borliq mavzusi tavhid atrofiga markazlashganligini aytgandik. Qur'oni Karimda tavhidni mavzusi, tavhidga buyruq, tavhid asosida yashash, muvahhid, tavhidga ega bo'lgan odamlarning dunyodagi najoti, oxiratdagi uzr birodarlar, mikrofonni ulamayapsiz. Uzr, yaxshi yozganinglar endi bu safar foyda berdi. Xo'p, endi eshitilyaptimi? Endi eshitilyapti shekilli. Bo'lmasa boshidan boshlaymiz. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu ala rasulillah, amma ba'd. Avvalgi suhbatimizda biz ya'ni aslu tavhid to'g'risida suhbatlashdik. Ya'ni tavhidning asli haqida gaplashamiz dedik. Tavhidning asli bu Qur'oni Karim va sunnati nabaviy ekanligini gaplashdik. Qur'onning va sunnatning tamomila mavzusi markazga tavhid mavzusini qo'yib olib, uning atrofida shunga tegishli bo'lgan tushunchalarni demak joriy qiladi. Qur'oni Karim boshidan oxiriga qadar faqat va faqat tavhiddan so'z yuritadi. Tavhidning asli nima ekanligini, shariatning barcha buyruqlari tavhidga asoslanganligi va muvahhidlarning Allohga iymon keltirgan tavhid egalarining dunyoda najoti, oxiratda jannatdagi maqomlari haqida zikrlar, bayonotlar beradi. Tavhidga zid borgan mushriklar, tavhidni tan olmagan, inkor qilgan, qaysarlik qilganlarning dunyodagi oqibatlari va oxiratdagi bularning oqibatda jazoga yo'liqishlari to'g'risida mavzularini yuritadi. Demak, Qur'oni Karim va hadisi shariflarning bosh mavzusi tavhiddir. Tavhidni aslini, ta'limotlarini bu kitobda o'rganamiz dedik. Endi ikkinchi matn: وَمَا يَسِحُ الْاِعْتِقَادِ عَلَيْهِ اَيْ وَمَا يَسِحُ اِعْتِمَادُ الْاِعْتِقَادِ عَلَيْهِ فِي هَذَا الْبَابِ. Tavhid borasida, aqida borasida e'tiqod qilishlik durust bo'lgan narsalar haqida gaplashamiz. Ya'ni e'tiqod, nimaga e'tiqod qilishimiz kerak? Insonning e'tiqodini ilmiy asosda, ya'ni mustahkamlab qo'yilmasa, insonning tabiiy instinkti, ya'ni g'arizasi uni botil bo'lgan e'tiqodlarga majburlaydi. Inson g'aybga iymon keltirib, qanday iymon keltirish kerakligini agar ilmiy asosga suyantirib olmasa, inson majbur bo'ladi g'ayb haqida folbinlarning gapiga ishonib qolishlikka. Qayerdagi bir dajjollarning, qayerdagi bir ekstrasenslarning, jinkashlarning gapiga ishonib, ularning orqasidan hayotini qurbon qilib borishga sabab bo'lib qoladi. Shuning uchun birodarlar, va ma yasihul i'tiqodu alayhi, ya'ni tavhid masalalarida nimaga e'tiqod qilishlikni bu kitob bizga o'rgatadi, sog'lom, to'g'ri, sahih dalillar bilan. Bu xuddi aytayaptilarki, fiqhni ta'rifida mana shunday gap keladi. Al-fiqhul akbar dedik o'zi. Al-fiqhul akbar nima degani? Eng katta fiqh degani. Fiqh nima desa, ma'rifatun nafsi ma laha
va ma alayha degani. Fiqh nima? Inson nafs o'zi uchun nima foydaligu, o'zi uchun nima zararli ekanligini bilishga fiqh deyiladi. Siz nimani foyda yoki zararligini ajrata olsangiz, buni fiqh deyiladi. Bu lug'atdagi ma'nosi. Va ma yasihul i'tiqodu alayhi ham shu. Mana shu uslubda tuzilgan jumla. Ya'ni e'tiqod qilishligimiz durust bo'lgan narsani o'rgatadigan kitob tavhid kitobi. Asli tavhid mana shu mavzuga tegishli demoqdalar. Abu Hanifa rahimahulloh a'rada al-imam an bahth al-wujud iktifaan bima huwa zahir fi maqom ash-shuhud. Abu Hanifa kitobda Allohning mavjudligi to'g'risida so'zidan boshlamadilar. Allohning borligini o'rganamiz demadilar. Tavhidning aslini o'rganamiz deyaptilar. Chunki shuhud olami, aqli joyida inson Allohning borligini isbotlashga muhtoj emas. Bu borliqni yaratuvchisi borligini isbotlash insonni musulmonlik safiga kiritishlikka kifoya qilmaydi. Chunki avvalam aytdik, Alloh subhanahu va taoloni bor yoki borligini isbotlash masalasi islomning oldiga qo'ygan dolzarb mavzulardan hisoblanmaydi. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi va sallam risolatini olib kelgan xalq, millat Allohni inkor qilgan millat emas edi. Ular Alloh subhanahu va taoloni tanishardi. Va la in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Alloh. Agar siz ulardan agar o'sha mushriklardan Qur'onni tan olmayotgan, sizni payg'ambar ekanligingizga bo'yin sunmayotgan odamlardan yer osmonlarni kim yaratgan deb so'rasangiz, ular ta'kid bilan, qasam bilan Allohga qasamki Alloh yaratgan deyishardi. Demak, Alloh yaratgan yer osmonlarni degan da'voni gapirayotgan odam musulmon bo'lib qolmadi. Mana shu sababdan tavhid haqida gap ketyapti. Mana shu sababdan Abu Hanifa tavhidni asos qilib olyaptilar. Chunki tavhidni Allohning yakka ekanligini, ibodatda yu, qo'rquvda yu, unga sig'inishlikda, yaratishlikda, uluhiyatda yu, rububiyatda Allohning yakkaligini tan olish bandani Allohning mavjud ekanligini tan olishdan ko'ra muhimroq hisoblanadi. Insonni musulmon qiladigan narsa la ilaha illalloh. La mavjuda illalloh mas. Allohdan boshqa borliq yo'q degan gap insonni musulmon qilib qo'ymaydi. Insonni musulmon qiladigan narsa la ilaha illalloh. Allohdan o'zga ibodatga loyiq zot yo'q. Deyishlik. Mana shu tavhid. Shuning uchun Abu Hanifa bundan boshladilar. Qur'oni Karim lekin bu gapni aytar ekanmiz, Qur'oni Karim borliqni yaratuvchisi, ya'ni rububiyat sifatiga ega bo'lgan zot Alloh ekanligiga ham bir qancha joylarda ishoralarni qilgan. Alhamdulillahi robbil alamin, ya'ni Fotiha surasining ilk oyati Alhamdulillahi robbil alamin. Bismillah to'g'risida ixtilof bor, men bu ixtiloflardan tashqari ma'noda aytayapman. Hamd faqat va faqat Allohga xosdir. Har qanday hamdi sanolarga loyiq bo'lgan zot Allohdir deb Robbil alamin deyapti Alloh taolo. Olamlarning parvardigori, Robbi, yaratuvchisi, tarbiyat kunandasi Allohga xosdir degan tavhid. Boshqa bir oyatlarda qolat rusuluhum, insonlarga yuborilgan payg'ambarlar aytishdiki, afillahi shakkun fatiris samawati wal ard, osmonlar u yerlarni yaratguvchi zot bo'lgan Alloh to'g'risida shak qiladilarmi? Payg'ambarlar Allohni butun borliqni yaratuvchi ekanligiga shak qiladilarmi degan ma'nodagi oyatlarni ham keltirgan Alloh taolo. Bu oyatlar bir ma'noda mo'jiza ekanligini ham isboti bor bu joyda.
Nabiy sallallohu alayhi vasallam davrlarida Allohni inkor qiladigan, mavjudiyatini yo'q deydigan odam bo'lmagan. Yo'q edi payg'ambar alayhi sallatu vasallamning atroflarida Alloh yo'q deydigan odam yo'q edi. Barchasi Allohni tan olardi. Yer osmonlarni Alloh yaratdi deyishardi. Ha ulai shufa'una indalloh deyishardi. Mana bular, ya'ni butlar Allohni huzurida bizga shafoatchi deyishardi. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallohi zulfa. Bu ibodat qilayotgan butlarimiz Alloh oldida bizga vositachilik qiladi degan e'tiqodda edi ular. Lekin Qur'onning oyatlarida mutlaq Allohni inkor qiladigan toifalarga ham aqliy ma'noda xitoblar bor. Bu xitoblar kelasi zamonlarda Allohni inkor qiladigan toifalar chiqishligi mumkinligi va ularga musulmonlarning ilmiy aqidada javoblari bo'lishligi uchun nozil bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Asli insonning fitrati, insonning tabiati Allohning mavjud zot ekanligini tan olib his qiladi. Qiziq voqealar, qiziq anekdotlar ham chiqib ketgan. Halokatga uchrab yerga tushib ketayotgan samolyotning ichida ateist bo'lmaydi. Manman degan ateist ham o'sha halokatga uchragan samolyotning ichida Alloh Alloh deb yuboradi. Ya'ni inson tabiati Allohning borligini, mavjudligini inkor qilmaydi. Yana bir qiziq, yana boshqacharoq yondashib gapirsak, Allohning yo'qligini isbotlash shunaqa darajada qiyinki, Allohning borligini inkor qilishdan qiyin. Bu ikkalasi bir xil narsa, ya'ni men nima demoqchiman? Allohni yo'q deyish juda qiyin masala. Buni isbotlab bo'lmaydi. Nimaga? Chunki asar turibdi ko'z o'ngimizda. Sanoat turibdi ko'z o'ngimizda. Ko'z o'ngimizda turgan mavjud narsaning vujudga keltiruvchisini inkor qilish bu sog'lom fitrat, sog'lom aqliga zid. Alloh subhanahu va taolo bunga ishora qilib Qur'oni Karimda aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fitratallohi allati fatarun nasa alayha." Allohning fitrati odamlarga mana shu fitratni o'rnatganligiga ishora qiladi bu oyat. Insonlarni o'sha fitrat asosida yaratdi. Fitrat bu sog'lom tabiat. Inson qalbidagi sog'lom tushuncha. Borliqni ko'rib, bu borliqni bor qilgan zotni mushohada qilish. Uni qandayligini bilmasak-da, lekin bu borliqni yaratuvchi borligiga insonning fitrati tortib turadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan hadis sharif Imom Ahmad rivoyat qilgan Abu Hurayradan Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, kullu mavludin yuladu tilkal fitrati. Yulada alal fitrati. Har bir mavlud tug'ilgan bola, chaqaloq fitratga ko'ra tug'iladi. Ya'ni sog'lom fitratda tug'iladi. Tug'ilgan insonni hech qanday g'oyaviy tarbiya qilmasdan turib, aqli joyiga kelganda yaratuvchi bormi desangiz, u borligini tan oladi. Sog'lom fitrat buni tan oladi. Fitrat buzilsa, insonlarni turli xil falsafalar, safsatalar, noto'g'ri ta'limotlar qalbini bulg'asa, qalbdagi fitratni ustiga qum sepib qo'yilsa, u qalb keyin fitratini yo'qotishligi mumkin. Allohni tan olmaslik ana o'shanda kelib chiqishi mumkin. Lekin bu fazilat emas. Shu joyda bir narsani aytib ketay. Jamiyatda fizika, moddalarni o'rganadigan fan bor va metafizika bor. G'ayri modda, modda bo'lmagan narsalar to'g'risidagi tushunchalar bor. Moddalarni fizika, biologiya, shunga o'xshagan fanlar o'rganadi. Ximiya bor moddalarni o'rganadi. Fizika, ximiya, biologiya kabi fanlar umumiy qoidaga ko'ra inkor teoriyasi ustiga quriladi aslida. Bu nima degani? Bir narsa isbot bo'lmaguncha uni inkor qilib turiladi. Bir narsa isbot bo'lmaguncha uni inkor qilib turiladi. Masalan deylik,
eng kichik zarra atom ekanligi to'g'risida fizikaning nazariyalari bor. To Einstein bu nazariyani parchalab tashlamaguncha. Ya'ni atom parchalanmaydi degan tushuncha bor edi fizikada. Atom parchalanmasligi to'g'risida fikrlar fizikaning asosiy qoidalaridan, nazariyalaridan biri edi. Atomning parchalanishligi to'g'risidagi gaplar inkor qilinardi. Nimaga? Ilmiy isboti yo'q deyishardi. Parchalab ko'rsat, parchalanadi deyish bilan kifoya emas, parchala ko'rsat deyishdi. Einstein bu narsalarni ilmiy asosda parchalab ko'rsatdi. Va fizika kecha atom parchalanmaydi deyotgan gapidan xijolat qilib o'tirmasdan atom parchalanar ekan dedi. Va buni isbotini hayotda tajribada ko'rganligi uchun. Bu qoida to'g'ri qoidami? Ilmiy asosda to'g'ri qoida. Chunki isbotlanmagan narsani tan olishlikka majbur emas fan. Bu qoidani nimaga aytayapman? Fizikaning mana bu qoidasini metafizik tushunchalarga ham tatbiq qilishlik noto'g'ri. Xuddi shu fizikadagi moddani ilmiy asosini hali isboti topilmasa, buni inkor qilishlik to'g'ri, fanga bu yarashadigan fikr, lekin Allohning borligini to isbotlaguncha inkor qilib turamiz deyish bu xavfli bu. Noto'g'ri bu. Chunki Allohning borligini isbot qilishlik fizika qonunlari bilan amalga oshirilmaydi. Fizikaga qo'yilgan moddalarni o'rganish asosiga tuzilgan qoidalar bilan Allohning borligini isbotlashlik to'g'ri emas. Chunki Alloh fizik qoidalar asosidagi zot emas u. Fizik qoidalarni, moddalarni yaratuvchi zot u. Moddalarning qonun strukturasiga Allohni nisbat berishlik mutlaqo noto'g'ri tushuncha. Avval aytdik buni, xuddi musiqani musiqadan qovunning hidi kelar ekan degan odamning formulasi noto'g'ri tuzilganga o'xshagan. Musiqani hidi bo'lmaydi, u musiqa boshqa yo'nalish. Hid bilan bilinmaydi musiqani. Xuddi shun singari Alloh subhanahu va taoloni borligini isboti metafizik tushunchalar asosida bo'ladi. Bunga payg'ambar va u keltirgan ishonchli vahiy xabar va unga keltirilgan iymon asosida unga ishoniladi. Musulmon odamning g'ayri musulmondan farqi mana shu joyda bo'ladi. Dahriy bo'lgan, ateist bo'lgan odamlar moddaning qonuniyatlarini modda bo'lmagan Alloh subhanahu va taoloning borlig'ini qonuniyatlariga ishlatmoqchi bo'ladi. Bu men bugungi biz atrofimizdagi ateistlarni aytmayapman. Bular qo'pol qilib aytganda pechka odamlar. Bunaqangi fikriy tushunchalar, ilmiy asoslarga mutlaqo yaqin kelmagan odamlar. Shu atrofimizda o'zini dahriyman deb osmondan kelayotganlar. Shuning uchun kelib bu mavzularda biz bilan suhbatlasha olmayapti. Nimaga qochib yuribdi? Bular bilishadi, ularning qarshisida oddiy odam turmaganligini. Bu bahslarning bir uchini eshitgan ular. Ularni o'sha musiqani hidini qidirib yurgan odamlar ekanligini biz isbotlaganmiz o'rni kelganda. Men nima uchun buni aytayapman? Birodarlar, qarshingizda shunga o'xshagan odamlar chiqib qolsa, avvalo savolni odamga o'xshab tuzishlikni talab qiling ulardan. Keyin javob bersa bo'ladigan bo'ladi. Savol odam tuzmagan savol bo'lsa, unga javob berish to'g'ri emas. Fizika va metafizika tushunchalarini aralashtirmaslik kerak. Iymon keltirishimiz kerak bo'lgan tushunchalar metafizik tushunchalar. Moddadan tashqaridagi narsalar. Qabr azobi. Qattan bilamiz buni. To isbotlamaguncha bunga iymon keltirmaymiz desa, xuddi hizbiy tushunchadagi Mu'tazila bulardan oldingi tushunchadagi aqliga to'g'ri kelmaydi bu modda bilan isbotlashimiz kerak desa, odam o'lgandan keyin uni his qiladi. Hammamiz o'lishimiz kerak qabr azobini isbotlaguncha. Unda nima keragi bor?
qabr azobi yoki qabr rohatiga iymon keltirishni manfaat yoki zararlarini qayerdan bilamiz? O'lguncha buni isbotlab bo'lmaydi, chunki bizning olamdan tashqari vaziyat u, barzax olami. Shuning uchun mana shu qoidalarni ham to'g'ri tushunib qo'yishimiz kerak. Demak, insonning sog'lom fitrati Allohning mavjud ekanligini inkor qilmaydi. Chunki san'at bor, san'atkor bo'lishligi aniq. Dunyoni yaratuvchisi bor, chunki yaralgan narsa turibdi. Buni sog'lom aql topib boradi. Faqat o'sha inkor qiluvchilar Allohni tan olib, Allohdan boshqaga ibodat qilishlari bilan ular tanqidga uchradi. Qur'oni Karim ularni mushrik deb atadi va ularga la ilaha illalloh da'vatini yetkazishlikni Nabiy sallallohu alayhi va sallamga vazifa qilib buyurdi. Islom tarixi Odam alayhi salatu vassalomdan to'yinki Nabiy sallallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan risolat karvonining bosh vazifasi tavhid da'vati bo'lgan. Bular birortalari tavhid da'vatida ixtilof qilishmagan. Ba'zi ulamolar Nuh alayhi salatu vassalomdan keyinga nisbat berishadi. Bu ham to'g'ri gap. Chunki shirk mavzusi Nuh alayhi salatu vassalomdan keyin yuzaga keldi. Odam alayhi salatu vassalomdan Nuh alayhi salomgacha bo'lgan vaziyatlarda shirk mavzusi yo'q edi. Nuh alayhi salomdan keyin Nuh bilan birga kemaga chiqqan solih insonlar haqida shayton ularning avlodlariga turli vasvaslarni keltirdi. Sizlarning bobolaringlar, otalaringlar juda solih insonlar bo'lgan. Ularni eslab turish uchun suratlarni chizib qo'yinglar dedi. Ular suratlarni chizib, ularni eslab yurishdi. Keyingi avlod 3-4 avlod o'tgandan keyin ota bobolarimiz bu suratlarga sig'inardi. Bular ham xudoga yetkazuvchi vosita deb shirkka qadam qo'yishdi. Va payg'ambarlarning barchalari keyin shirkka qarshi da'vatni keltirishdi. Shariatlar o'zgargan bo'lishi mumkin. O'zgargan rostdan ham. Avvalgi shariatlarda ba'zi narsalar buyurilgan bo'lsa, keyingi shariatlarda u narsalar qaytarildi. Shu joyda ba'zi suhbatlarimizdagi mavzularda chigal bo'lgan narsalarni ham yechib ketishimiz kerak. Masalan, hozir shu mavzu ko'tarilyapti. Oyisha onamiz haqlarida u kishining 6 yoshda Nabiy alayhi salatu vasallamga nikohlanganliklari, 9 yoshda Nabiy alayhi salatu vasallam Oyisha onamizning oldiga kirganliklari, buni o'sha islomning muxoliflari dahriy tushunchadagi odamlar har xil turli ig'volar bilan tarqatib yotishibdi. Rivoyatlarda bor, Imom Buxoriyda 6 yosh edim deganlari bor, 9 yoshda oldimga kirdilar deganlari bor. Ba'zi ulamolar bu hadislarni yig'ib o'lchab kelib 16 yosh, 18 yosh, 17 yosh bo'lganliklarini isbotlaganlar ham bor. Lekin bu joyda boshqa bitta narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Shariatlarning o'zgarganligiga mavzu o'laroq to'xtalyapman men. Bir narsaning yaxshi yoki yomon ekanligi o'sha narsaning yaxshi zotida yaxshi ekanligi uchunmi yoki biz yomon deyotgan narsaning zotida u narsa yomon ekanligi uchun yomon deyiladimi degan savol bor. Mana bu savolga tarixda ahli sunna val jamoaning aqidasiga muxolif bo'lgan ba'zi toifalar jismning o'zidagi yomonlik xususiyati borligi uchun yomon deymiz deyishgan. Aqliy mushohada shu bo'lgan ulardagi. Masalan deylik, 6 yoshli qizga nikohlanish, 9 yoshda uning huzuriga kirishlik yomon ish. Tabiatan yomon bu. Doimiy ravishda bu yomon bo'lib qoladi degan tushunchalarni Mu'tazilalar aytgan. Ahli sunna val jamoa nima degan? Narsaning yomon deyishlik, bu noto'g'ri deyishlik Alloh subhanahu va taoloning deyishi bilan bo'ladi. Nabiy alayhi salatu vasallam bu noto'g'ri desalar, u noto'g'ri bo'ladi. Bu to'g'ri desalar, u to'g'ri bo'ladi. Bunga misol Musa alayhi salatu vasallam davrida odamlar gunoh qilsa, gunohlarining tavbasiga Alloh subhanahu va taolo faqtulu anfusakum
Zalikum khayrul lakum inda bari'ikum. Fataba aleykum. İnnehu huve tevvabur rahim dedi. Faktulu anfusakum. Günah kılgen adamlarga özilerini öldürinler deyipti Allah Ta'ala. Musa aleyhisselam davrudagi şeriat bu. Oşa paytdagi Musa'nın kavmi günah cinayet kılgenlerinin tavbesige özünü öldürüşlik şeriat bo'lgan. Fazilet hisoblangan. Yaxshi iş doğru yönelik bo'lgan. Özünü özü öldürse günahtan keçirilgan. Tasavvur qiling. O'zini o'zi o'ldirish bugun qanaqa ish? Gunohi kabira. Biz o'zini o'zi o'ldirgan odamga mashhur odamlar janoza o'qimasin deyapmiz. O'zini o'zi o'ldirishlikni halol sanasa kofir bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'zini o'zi o'ldirganlar qiyomatgacha o'sha azob bilan azoblanadi deyaptilar. Bu joyda nima farq qildi? Amal bir xil, Musa davrlarida o'zini o'ldirishlik fazilat, gunohdan tavba qilishlik Allohning rahmatiga sazovor bo'lishlik asosi hisoblangan gunoh qilib qo'ygan odam uchun. Bugunga kelib o'zini o'zi o'ldirish jinoyat, bu ishni qilganlar jahannam bilan tahdid qo'rqitilyapti. Nima o'zgardi desa, vahiyning buyrug'i o'zgardi. Avvalgi paytda o'zini o'ldirishlikni jinoyatga yarasha dunyoning o'zida Alloh taolo jazosi va uning shu orqali gunohini kechirishlikni buyurdi. Keyinchalik buni nasx qildi va bizni ummatni, payg'ambar alayhi salatu va salomning ummatini bunday og'irlikdan qutqardi. Demak, amalni o'zida emas ekan yomonlik. Amalning o'zida emas ekan to'g'ri noto'g'rilik. Bunga buyruq Alloh subhanahu va taolo tomonidan bo'lish kerak. Oysha onamizga 6 yoshda nikohlanishlikni shoriyning o'zi qilyapti. Payg'ambar alayhi salatu va salom Alloh subhanahu va taolo u kishiga buyuryapti Oysha onamiz bilan nikohlanishlikni. Ya'ni 9 yoshda nikohlanyaptilar, oldiga kiryaptilar. Shu joyda dahriylar bilan o'tgan bahslarimiz bor. Mana shu bahslarimizda birodarlar, dahriylarga islom aqidasi bilan javob berganmiz va ularni ovozini o'chirganmiz. Bugun ba'zilar bu mavzuga javob bera olmasdan har turli mushkulotlarga kirilyapti. Bu siz bilan bizga qurol bo'lsin, qayta takrorlasak inshaalloh manfaati bor. Oysha onamizga Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu nabiy sallallohu alayhi va sallamdan oldin sovchi bo'lgan. Hattoki kelishib qo'yishgan. Bizda nima deydi uni? Fotihasi bo'ldi deydi-yu. Fotihasi bo'lgan. Keyinchalik Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu bu narsadan bosh tortganlar, uylanmasdan ketganlar, keyin payg'ambar alayhi salatu vasallamga sovchilik nasib bo'lgan. Havla binti Salaba bo'lsa kerak radhiyallohu anhu nabiy sallallohu alayhi vasallamni oldilariga kelib, uylaning, shuncha yetim bolalar bor, bularga bitta ona kerak. Uylaning deganda kimni taklif qilasan degan. Ikkita ayol bor. Bittasi juvon, bittasi qiz deganlar. Juvon kim, qiz kim deganda juvon Ummu Salama kim edi juvon? Havla binti yo Savdo radhiyallohu anhudan rivoyat, Havlani aytgan bo'lsalar kerak. Nomlarda o'zgargan bo'lishi mumkin, lekin umum xulosa shu. Qiz Oyisha deganlar. Bundan nima kelib chiqadi? Butun xalq, millat ichida Oyisha onamiz sovchi kutyapkanlar. U kishi uylanishga, turmushga chiqishga tayyorlar. Sovchi kelib ketib turgan paytda payg'ambar alayhi salatu vasallamga taklif bo'lyapti. U kishi sovchi bo'lib olganlar. Ikkinchisi, nima uchun 6 yoshda oldilari, 9 yoshda oldilariga kirdilar? Farazan shu hadis sahih bu, mana shunga xato deydigan dahriylarga savol berdim men. Ular o'ta xunik nom bilan Nabiy alayhi salatu vasallamni haqorat qilishadi. Ular Nabiy alayhi salatu vasallamni pedofil deydi. Na'udhu billah. Pedofil degani yosh go'daklar bilan jinsiy mayli bor odamga aytiladi. Men shunaqa degan bir ikkita sharlatan beyuzlarga aytdim. Pedofilni ta'rifi nima dedim? Qaysi yoshdan u shunaqa yoshlarga qiziqadi desam, yoshi farqi yo'q deydi. 3 yosh, 4 yosh, 5 yosh, 6 yosh, 7 yosh, 12 yoshgacha, 15 yoshgacha dedi ular. Hop.
6 yoshlik qiz bilan ham shunaqa ishlarni qilsa pedofil bo'ladimi? Ha, pedofil bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizni 6 yoshda oldilar. Ota-onasi o'zlari olib kelib Nabiy alayhi salatu vasallamga nikohladi. Hamma bilib turibdi. Nima uchun qo'llarini tekkizmadilar 3 yil? Savolga javob ber dedim. Ashi juda yomon yigit profili bilan yurgan hozir kim bu? Nurbek Alimov deganlari bilan bahs qilganman. O'sha ancha bo'ldi bunga. 8-9 yil bo'ldi menimcha. Javob ber, nimaga 6 yoshda olib hamma imkoniyatni bor edi-yu 9 yoshgacha tegmadilar? Pedofil san, ifloslar sanlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dunyoda yagona pokiza odam bor desa, shu Nabiy alayhi salam bo'ladi. Buni himoyasi ilmiy asosda turibdi. Balog'atga yetishini kutganlar. Demak, birodarlar, undan keyin o'sha narsaning to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini kim belgilaydi? Alloh belgilaydi. Payg'ambar buni tasdiqlaydi. O'shanda biz bilamiz. Demak, qadimgi millatlarning shariatlarida ba'zi narsalar buyurilgan bo'lsa, keyingi millatlarning shariatlarida u o'zgargan. Demak, narsaning hukmi uning moddasiga tegishli emas. Uni buyrug'i shariatga tegishli. Biz islom ummati, xosatan ahli sunna val jamoa Alloh va rasulining buyurgan buyrug'iga ko'ra to'g'rini to'g'ri, noto'g'rini noto'g'ri deyishimiz kerak. Bu xususiyatga ega bo'lganligimizdan keyin to'g'rini to'g'ri, noto'g'rini noto'g'ri deyishlik. Qayerdan bo'lsa ham to'g'rini ajratib olishlik huquqiga ega bo'laveramiz. Alloh subhanahu va taolo kavniyatda, borliqda, vaziyat, ya'ni Allohni mavjud ekanligiga dalolat qiladigan oyatlarni zikr qilib, bu narsalarga kim sherik degan xitobni qiladi. Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna fi xalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahr bima yanfa'un nas وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِن مَّاءٍ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَعْقِلُونَ صدق الله العظيم. أسمانلار و يرلارنين yaratilishligida kecha va kunduzning ixtilofida aylanib turishligida, dengizlarda suzib yurgan kemalarda odamlar uchun manfaatli bo'lgan shu dengizlardagi kemalarda osmonlardan Alloh yog'dirayotgan suvda, yomg'irda va u suv bilan yerlarni tiriltirishligida, yer o'lib qaqrab qup quruq bo'lib qolganda bitta yomg'ir yog'ib yana qaytadan tirilishligida va yer yuzida mavjudotlarning tarqalib intizomlik yashashligida, bulutlarning, shamollarning suzib yurishligida, yer va osmonning o'rtasida bir qancha oyat mo'jizalar bor aql egalari uchun, liqawmin yaqilun, aql ishlatadiganlar uchun. Hozir sanalgan narsalarning birortasiga dunyoni manaman degan tashkilotlari da'vogar bo'la oladimi? Yerni biz yaratganmiz, falon firma falon yilda yerni yaratdik desa, o'sha firmani da'vogarlarini jinni deydi hamma. Bugun kechasini biz qildik deb kim da'vo qila oladi? Quyoshni biz chiqaryapmiz, oyni biz aylantiryapmiz. Osmondagi bulutlarni biz yomg'ir qildik, ularni yerga yog'dirib, yerni o'lgandan keyin biz tiriltirdik deb kim sherik bo'la oladi? Mana bu oyatlar kavniyat oyatlariga dalil. Qur'oni Karimda oyat kalimasi ikki xil ma'noda keladi. Bittasi mo'jizalar, ya'ni inson ojiz qoladigan, inson qila olmaydigan narsalar haqida keladi mo'jizalar. Ikkinchisi Qur'on oyatlarini ham mo'jiza deyiladi.
Qur'on oyatlariga biz iymon keltirishimiz kerak. Nima uchun? Chunki Qur'on oyatlarini nozil qilayotgan, Qur'on oyatlarini bizga yuborayotgan zot yer va osmon oyatlarini yaratgan zot. Mana bu aqliy mantiq borliqni Allohni inkor qilayotganlarga qarshi eng katta tahaddi, duel bu. Qani chiq deb chaqiruv bu. Endi oyat mo'jizalar insonning nafsida ham bor. O'zimizga tikilsak ham, o'zimizda ham shunaqa mo'jizalar bor, hech kim aralasha olmaydi bunga. Bu Alloh qilayotganligiga dalil. Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Va tahqiq biz insonni loy sulolasidan yaratdik. Dastlab Odam alayhi salatu va salomning jasadlari loydan yaratildi. Dahriylar nima deydi? Dahriylar nima deydi? Dahriylarda sabot fikr yo'q. Ular modda uchun ishlatilish kerak bo'lgan qonunlarni g'ayri moddalarga tatbiq qilib odamlarni boshini aylantirishadi. Loydan yaratilganligimizni Qur'oni Karim bizga bildiryapti. Buni biz fazilat sifatida qabul qilamiz. Buni mantiqan ham tushunsa, e'tibor qilsa bo'laveradigan narsa. Har qanday jasad o'sha loyga qaytib boradi. Siz nimadan yaralgan bo'lsangiz, yana o'shanga qaytasiz. Har qanday narsa shu. Tuproqqa aylanib ketyapmiz, tuproqdan yaralganmiz. Aslimiz shu. Keyin Alloh subhanahu va taolo davomni, insonning davomini nimaga bog'lab qo'ydi? Summa ja'alnahu nutfatan fi qarorin makin. O'ta mustahkam qarorgohda matin, ya'ni nutfadan davom ettirdi. Matin, ya'ni mustahkam qarorgoh ona rahmi yoki insonning sulbi. Mustahkam joyga joylangan. Insonga o'sha har qanday hujum bo'lsin, uni urug'i joylashgan joyga zarba yetib bora olmaydi. Buni bugungi fanning isboti, ya'ni embrionologiya fanida Amerikada Keyt Mur degan odam bor. Professor odamlardan, akademik, ya'ni akademiklar uchun qo'llanma yozadigan odam. Embrion sohasi bo'yicha Keyt Mur dunyoning birinchi nomerlik odamlaridan. Shu odam musulmon bo'ldi. Aynan embrion sohasidagi mana shu oyatlarni o'qib. Summa ja'alnahu nutfatan fi qarorin makin. O'ta mustahkam qarorgohda nutfa qildi. Insonning loydan yaratilib keyingi davomiyligini. Endi nutfadan davom etyapti inson zoti. Summa xalaqnan nutfata alaqatan. So'ngra nutfadan alaqani yaratdi. Alaqa ikki xil ma'nosi bor. Allaqa, muallaqa, muallaq o'zbek tilida ham ishlab ketgan. Osilgan degani. Muallaq degani osilib turgan degani. Ikkinchi ma'nosi alaqa zuluk degani. Zuluk bir tomoni yopishib turgan joyi yo'g'on, keyin tomoni ingichka bo'lib osilib turadigan shu bir narsa so'rib turgan zuluk. Ikkala ma'nosi ham bor. Insonning nutfa jarayonidan alaqa jarayoniga o'tishligini Qur'oni Karim 1400 yil oldin aytibdi. Va u paytda ona qornini tekshiradigan rentgen yo'q. Ona qornini kuzatishi mumkin bo'lgan birorta asbob-uskuna yo'q. Nabi alayhi salatu vasallam oyat o'qiyaptilar. Summa ja'alnahu summa ja'alna nutfata alaqatan deyapti. Tekshirib ko'rilsa, nutfadan keyingi jarayonda ona qornida xuddi zulukka o'xshagan onaning rahmiga yopishib osilib turgan jarayon ekan, alaqa jarayoni. O'ziq alaqani yana bitta ma'nosi qotgan qon degani. Uch xil ma'nosi bor. Uch xil ma'nosi bor. Uch xil ma'noning hammasi ona qornidagi nutfadan keyingi jarayonga shunda tushadi. Keyt Mur bularni ko'rib
ko'zining kosasi chiqib ketgan, hayron bo'lgan, qanaqa mumkin degan. O'zi avvalo buni ilmiy asosda bu gaplarni gapirayotganda Abdulmajid Zindoniy menimcha degan Abdulhamid Zindoniy degan zot u Keyts Murga o'xshagan Amerikaning akademiklariga Qur'on hadislarda ularning sohasiga tegishli bo'lgan oyatlarni jo'natishgan. Oyatlarni o'qib ko'rganda Keyts Mur aytganki, bu oddiy odamning gapi emas. Qattan bilishi mumkin. 35 yil umrimni sapladim. Qattan bilishi mumkin buni degan. Yaxshilab o'rganib chiqib musulmon bo'ldi. فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُدْغَةً Alaqadan keyin muzg'ani yaratdik, deyapti Alloh taolo. Mudg'a degani chaynalgan go'sht degani. Masalan, bir go'sht bilan bir nonni yoki chaynab yarim to'lamasdan yarim chaynab turib, shunday qo'lingizga olsangiz, go'sht non aralash bir narsa bo'ladi. Xuddi shuni mudg'a deydi arablarda. Mudg'atan alaqadan keyin muzg'a ya'ni jarayoniga o'tadi. Fa xalaqnal mudghata izoma. So'ngra deydi Alloh taolo, muzg'adan muzg'ani suyakni yaratdik. Fa kasawnal izoma lahma. Ana undan keyin suyakni ustiga go'shtni kiydirdik, deyapti. Fa kasawnal izoma lahma. Mana bu oyatni o'qiganda Keyts Mur la ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan. Mana shu oyatni o'qib, mana shu jumlani o'qib. Chunki biologiyada insonning yaralish jarayonida toki Keyts Murning ilmiy harakatlari oxiriga yetgunga qadar inson qornida avvalo go'sht paydo bo'ladi, keyin uni ichida suyak paydo bo'ladi degan tushuncha bor ekan. Qur'oni Karim fakasawnal izoma lahma deyapti. Oldin suyak, keyin suyakni ustiga go'sht qoplanishligini aytibdi. Bu ilmiy daqiqlikni ko'rgan Keyts Mur musulmon bo'lgan va aytganki, endi ilmiy o'sha asarlarimni hammasini qaytadan Qur'on va sunnatda kelgan mo'jizalar bilan boyitaman degan. Buni internetdan ham qidirishingiz mumkin. Bu odamni qilgan ishlari mana shu oyatlar asosida burilish yasagan. Summa ansha'nahu khalqan akhar. Ana undan keyin boshqa bir yaratiqni, boshqa bir xalqni insho qildik, deyapti Alloh taolo. Fatabarakallohu ahsanul xoliqin. Eng go'zal yaratuvchi zot bo'lgan Alloh muborak zotdir. Mana bu oyat insonning o'zini nafsidagi mo'jizalarga dalolat. O'zimizga yaxshilab tikilsak, biz ishtirok etmaydigan, faqat kuzatib turibgina vaziyatlarni ko'rib turishimiz mumkin bo'lgan hollarga ishora qilyapti. Inson yaratilishligida nimaga nima qila olasiz? Er xotin o'rtasidagi munosabatdan keyin bo'ldi, u yog'ida Alloh u ishlarni davom ettiradi. Biz qachon nutfadan aloqaga aylandik, qachon aloqadan mudg'aga aylanyapmiz, qachon mudg'adan suyakka aylandik, qachon suyakni ustiga go'sht qoplandi, qachon undan keyin boshqa xalq bo'ldik, biz hech narsaga aralasha olmaymiz. Yana shu joyda biz birodarlar bugungi kunimizga moslab bularni, ya'ni tushunchamizni boyitishimiz kerak. Dahriylar nima deydi? Ateistlar, Darvinchilar borliq tasodiflar bilan dunyoga kelgan deydi. Tasodiflar hech qanday aqlli irodaga bo'ysunmaydi deydi. Borliqmish tasodifdan bo'lib qolganmish. Xo'p, tasodif bo'lib qoladigan bo'lsa, ona qornida paydo bo'layotgan bolaga ko'z kerakmi? Yo'q, ona qornida ko'z kerak emas u. Kelajakda kerak. Kelajakda kerak bo'lgan ko'zni ona qornidagi bola qattan bilyapti. Qattan u ko'z kelajakda kerak bo'lishligi uchun avvaldan tayyorgarlik qilyapti. Ona qornidagi bolaga o'pka kerak emas, suvni ichida yashaydi ona qornidagi bola. O'pka shakllanyapti bolada. Nimaga? Kelajakda kislorod bilan yashashi mumkin bo'lgan muhitga chiqadi. Buni bilyapti bola. Ona qornidagi bolaga tish kerak emas. Ona qornidagi bolaga quloq kerak emas.
ona qornidagi bolaga dunyoga chiqqandan keyin kerak bo'ladigan bir qancha minglagan narsalar ona qornida kerak emas. Bu reja ona qornida tuzilyapti. Kelajakda shunday bir muhitga chiqasan, u muhitda senga mana bu, mana bu, mana bu narsalar muhim kerak bo'ladi, shuning uchun tayyorgarlik qilib unga joylashtirilyapti. Buni kim qilyapti? La ilaha illalloh, Allohdan o'zga iloh yo'q. Alloh qilyapti bu ishni. Bu rejalik ish, maqsadlik ish. Darwinning yoki Lamarkning tushunchalari to'g'ri bo'lsa, yer yuziga chiqqandan keyin shakllanish kerak edi ko'p narsalar. Vaziyatga qarab ko'z kerak bo'ladi, ay ko'z kerak ekan, to'xtab tur bir million yil yashay, keyin ko'z paydo bo'lsin qilish kerak edi. Bu mutlaqo to'g'ri kelmaydigan tushunchalar. Mana buni ham, demak, bizning nafsimizda o'zimizda bo'lgan oyatlarga ishorasini keltiribdi. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Sanurihim ayatina fil afaqi va fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalam yakfi bi robbika annahu ala kulli shay'in shahid." Sanurihim ayatina. Mushriklar, insonlar Allohga iymon keltirmasdan yoki keltirsa ham kelajakda keladigan insonlarga biz ufqlarda va o'z nafslarida oyat mo'jizalarimizni ko'rsatamiz deydi Alloh taolo. Bu da'vo bu. Va bu da'vo boshqa odam sherik bo'la olmaydigan da'vo. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bu gapni insoniy, bashariy tushuncha bilan ayta olishlari mumkin emas. Men sizga ertaga falon narsa qilib beraman, falon narsalarni sizga isbotlab beraman ertaga deb da'vo qilishlikka qo'rqaman. Jonim bugun uzilsa ertaga men sharmanda bo'laman men. Bu ilohiy vahiy mana shu o'rinlarda, mana shu xitoblarda insonlarni ojiz qoldiradi, ya'ni. Sanurihim ayatina, oyatlarimizni. Bu oyatda ham demak oyatlar kelyapti. Fil afoq, kavniyotda, ufqlarda mo'jizalarimizni ko'rsatamiz. Bu ilmiy fanga ishora. Kislorod bosimi qancha bo'lishligi isbotini topyapti borgan sari. Ya'ni ma'lum bir bosimdan ko'payib ketsa butun dunyo yonib ketadi. Ma'lum bir bosimdan kamayib ketsa yer yuzida hayot bo'lmaydi. O'sha mo'tadil daraxtlar kislorod ishlab chiqarishligi, inson karbonat angidrid chiqarib kislorod iste'mol qilishligi, bular barchasi tizimli hayotda mo'jizalar ekanligini bizga isbotlaydi. Silitra, azot. Zavodlar millionlagan tonna azotni ishlab chiqaradi. Havodan oladi shuni. Havo bulut bo'lib bir marta chaqmoq chaqsa yer yuzidagi barcha zavod 10 yil ishlab tugata olmaydigan azotni bitta chaqmoq paydo qilar ekan. Mo'jizalar bular. Va fi anfusihim, o'zlarida, nafslarida ham mo'jizalar ko'rsatamiz. Yuqoridagi o'sha embrion sohasi bo'yicha mo'jizalarni ulamolar ko'ryapti, o'z ishining mutaxassislari. Bundan ko'rsatishdan maqsad nima? Hatta yatabayyana lahum, o'sha odamlarga ochiq oydin bo'ladiki annahul haq, ya Qur'on haqligini, oyatlar Qur'on oyatlari haqligini odamlar tushunadi. Biz shunday ummatmizki, osmonlarga, mo'jizalarga orqasidan yurib, keyin Qur'onga iymon keltirishlik, keyin Qur'onga iymon keltirish ovoragarchiligidan qutulganmiz. Biz aynan iymon keltirish kerak bo'lgan Qur'onni o'ziga iymon keltirganmiz, tavhidga. Bundan keyingi bu yoqdagi mavjudotlarning yaratilishligi boshqasi bizga foydaga qolgan. Avvalam yakfi bi robbika annahu ala kulli shay'in shahid. Sizni Robbingiz barcha narsalarga o'zi shohid ekanligi kifoya qilmaydimi degan oyatlar bilan bizga tavhidning bu turlarini, ya'ni nimaga iymon keltirsak najot topishimiz mumkinligi, nimaga iymon e'tiqod qilsak sahih durust bo'lishligiga bashorat qiluvchi tushunchalarni beryaptilar.
Endi shu joyda o'sha biz hozir dahriylarni zamonamizda mavjud bo'lgan dahriylarning tushunchalaridan bizning kitob va sunnatga suyangan e'tiqod tushunchamiz ustunligini isbotini keltiryapmiz. Qadimda yaxshilik va yomonlik xudosi bor deb majusiylarda o'sha Ahramazda Zardusht, Zaratusht bular da'vo bilan chiqishgan. Ular majusiy Nabiy alayhi salatu vasallam yashagan davrlarda ham bo'lgan. Fors o'lkalarining aqida e'tiqodi shundan iborat edi. Islom kelib yo'q, yaxshilik va yomonlik xudosi degan tushuncha shirk ekanligini e'lon qildi. Bunda ham tavhidni talab qildi. Ba'zilar borliqni qidam dedi. Ba'zilar abadiy, dunyoning boshi, oxiri yo'q deyishdi. Bu gapni gapirgan odam islom e'tiqodi bo'yicha kofir bo'ladi. Musulmon emas. Alloh taolo yo'q, borliqni boshi bor dedi. O'sha dahriylar haqida bu joyda gap. Klassik ateizm dunyoni boshi bor, boshi yo'q, oxiri yo'q deganida. Keyin ozgina muddat o'tgandan keyin Big Bang nazariyasi yuzaga chiqdi. Katta portlash nazariyasi. U o'sha borliqni kengayib borishligini ya'ni ko'rgan kuzatuvchilar o'sha tezlikni orqaga qaytarib ko'rishdi. 13.7 yoki 13.8 milliard yil oldin butun borliq bir ekanligi va bu energiya qayerdandir bir energiya orqali portlash sodir bo'lganligi va hozirgi kundagi vaziyat galaktikalar turli xil vaziyatlar shuning asosida kengayib borayotganligini nazariyasini o'rtaga qo'yishdi. Bu nazariya dahriylarning dunyo abadiy edi degan gapini cho'ktirdi. Buni tan olmayapti hozir ular. Lekin rost ma'noda bular dunyo abadiy emas ekan, haqiqatda boshi bor ekan deyishdi. Xo'p, boshi bor narsa nima bo'ladi? Oxiri ham bo'ladi ya'ni. Demak, islom e'tiqodi ularni ham kufr ekanligini aytdi. Dunyoni oxiri yo'q desa, u ham kufr. Yo'q, dunyoning oxiri bor. Boshi bor narsaning oxiri bo'ladi. Yana bir toifalar bor edi. Ular nima derdi? Dunyoning ilohlari ko'p deyishardi. Bu ham shirk. Yoki yulduzlarga nisbat berishardi ilohlikni. Bu ham shirk. Xullas, mana shunga o'xshagan turli xil tushunchalardan qutqarib, islom tavhid tushunchasini o'rtaga qo'ydi. Va tavhid tushunchasi har doim maydonda o'zining g'oyaviy ma'noda g'alabasini nishonlab kelyapti. Qiyomatga qadar bu tavhid tushunchasi hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Dunyo odar to'ntar bo'lib ketgan taqdirda ham tavhid tushunchasi haqiqat bo'lib qolaveradi. Qur'onda boshqa bir ba'zi oyatlarda bor. Agar ilohlar ko'p bo'lsa, bittadan ko'p bo'lsa, yer yuzi borliq buzilib ketardi deydi Alloh taolo. Mantiqiy javob beryapti. Ikkita iloh bo'lsa, farazan. Ikki iloh bir-biriga nisbatan bir kun qarama-qarshi kelib qoladi. Bittasi quyoshning chiqishini xohlasa, bittasi quyoshning boshqa tomonga yurishini xohlab qoladi. O'rtada bu intizom yo'qoladi. Dunyoning bir maromda intizomda davom etib turishligi Allohning yagona ekanligiga eng kuchli dalillardan. Eng kuchli aqliy dalillardan. Biz uchun musulmonlar uchun eng kuchli dalil la ilaha illalloh, qul hu allohu ahad. Bu bizga kifoya qiladi. Oyatni o'ziga iymon keltirganmiz. Lekin aqliy mushohada qilaman degan dahriylarga ham aytamizki, Allohning yagona zot ekanligi dunyoning intizomi bilan bilinadi. فَمَنْ قَالَ بِقِدَمِ الْعَالَمِ فَهُوَ كَافِرٌ Kim olamni qadim desa, kofir bo'ladi. ثُمَّ لَمَّا ثَبَتَ انْتِهَاءُ الْمَوْجُودَاتِ إِلَى وَاجِبِ الْوُجُودِ لِذَاتِهِ وَالْعَدَمُ عَلَى الْوَاجِبِ مُمْتَنِعٌ Endi biz borliqdagi narsalarni, masalan deylik, mana bu narsani ko'rib turibmiz. Bu narsaning yaratilishligi kimga oid? Tasavvur qilyapmiz. Uning yaratilishligi kimga oid? Tasavvurimizda bor. Bu silsila oxiri vojibul vujudga borib taqaladi.
barcha mahluqotlarni yaratgan yagona zot borligiga oborib taqaydi. Va barcha narsalarni yaratgan zot o'zi yaratilgan bo'lmasligini va u hech qachon yo'q bo'lmasligini lozim qiladi. Tavhidning aqliy tushunchalaridan biri bu. Isbot, mantiqiy isbotlardan biri. Agar biz yaratuvchini o'zi ham kimdir qandaydir yaratilgan desak, u yaratuvchilik xususiyati unda bo'lmaydi. Yaratish, yo'qdan bor qilishlik. Bu Allohga xos. Va u mana shu silsilaga yetib boradi deyaptilar. Wal adam alal wajib mumtani'. Vojibul vujudni yo'q bo'lishligi tasavvur qilinmaydi. U loyiq bo'lmaydi agar Allohni yana yo'qolib ketadi degan tasavvur o'rtaga qo'yilsa, unda Alloh bo'lmaydi u. Alloh bo'lish uchun avvali ham, oxiri ham bo'lmaydigan abadiy azaliy bo'lgan zotga aytiladi. لأن ما ثبت قدمه استحال عدمه. Qadimligi sobit bo'lgan zot, demak, adamligi ya'ni mahol bo'ladi. Lazima kaunuhu azaliyan abadiyan. Azali va abadiy deb e'tiqod qilinadi Allohni. Mana shu sifatlarga e'tiqod qilganingizda savol tuzib ateist yoki dahriylar tomonidan sizni boshingizni aylantirmoqchi bo'layotganligini tushuna olasiz. Hamma narsani Alloh yaratgan bo'lsa, Allohni kim yaratgan degan gap noto'g'ri tuzilma bu. Azali bo'lgan zot u yaralmaydi. Yaratadi u, yaratuvchi zot. Va u abadiy bo'lgan zot, hamma yaratilgan yo'q bo'lib ketganda ham u Alloh taolo abadiy qoladi. فَهُوَ قَدِيمٌ لَا أَوَّلَ لِوُجُودِهِ Allah Ta'ala kadimdir, vücudunun avvali yok. وَبَاقٍ لَا آخِرَ لِشُهُودِهِ O baqidir, ahiri yok. قِدَم وَبَقَى manası Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın salbi sifatlarından sanaladı. Sifatlar to'g'risida salbiy sifat, ya'ni sifatlarning turlari to'g'risida kelasi suhbatlarda gaplashamiz. Bu biz ishlatayotgan salbiy ma'nodagi gap emas bu. Salbiy sifat deb Alloh subhanahu va taoloning ba'zi sifatlariga aytiladi. Turbushti degan zot aytgan ekanlar, bu kishi Fadlulloh ibn Hasan Shihobiddin Abu Abdulloh Hanafilardan bir qancha kitoblari bor ekan, Al-Mu'tamad fil Mu'taqad degan kitoblari bor. Shu kitobda aytgan ekanlarki, mavjud, qadim kabi sifatlar Alloh subhanahu va taoloning zotiy sifatlaridan degan ekanlar. Salbiy va zotiy sifatlar to'g'risida suhbatni davomida kelajak suhbatlarda gaplashamiz. Bugun o'sha tavhidda sog'lom bo'lgan tushunchalarni o'rganishimiz. Qay yusunda bo'lishligiga ba'zi misollarni keltirdilar sharhda va ma yasihul i'tiqodu alayhi jumlasini sharhini tarjimalarini ko'rib chiqdik. Demak, islom e'tiqodining ro'barosida bo'lgan. Masalan, nasroniylar salisu salasa deydi. Uchtadan bittasi Alloh deydi u. U ham shirk. Yahudiylar Uzayrun ibnulloh deydi. Uzayrni Allohning o'g'li deydi. Bu ham shirk. Ba'zilar farishtalar Allohning qizlari dedi. Bu ham shirk. Alloh taolo mana shu Makka mushriklari qiz farzand ko'rsa yuzlari qorayib ketib, qizini borib tiriklayin ko'mib, g'azabi chiqib turgan Makka mushriklari farishtalar haqida ular Allohning qizlari desa, Alloh taolo aytdiki, o'g'il bo'lsa o'zlaringa tanlaysan, qiz bo'lsa menga nisbat berasanmi degan ma'noda oyatlar nozil qildi. Ya'ni mantiqan odamlarning ya'ni mukolamasiga, suhbatiga munosib javoblarni aytdi. Demak, mana shu vaziyatda asl tavhid nima ekanligini o'rganadigan fanning, demak, boshida turibmiz.
Endi biroz zamonamizga tegishli bo'lgan suhbatlarni ham qo'shib ketyapman. Maqsadimiz batafsilroq, yengil usulda, ya'ni o'rganish va bu fandan foydalanib aqidamiz, e'tiqodimizni sog'lomlashtirish, atrofimizda bizning aqidamizga xuruj qilishi mumkin bo'lgan odamlarga ilmiy asosda raddiya berishlikka tayyor bo'lishni maqsad qilganmiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Haq subhanahu va taoloning tavhid ya'ni tushunchalarda to'g'ri ya'ni ilmga ega bo'lishligimizni Alloh subhanahu va taologa sog'lom aqida bilan ibodat e'tiqod qilib borishligimizni o'zi nasib qilsin. Birodarlar, o'zi suhbatlarimizni qisqa qilmoqchi edik. Qancha bo'pti ekan bugungisi? 1 soat bo'pti yana. O'zi vaqtni ham sal bilib qolyapmiz, ozgina. Shu 1 soat bo'lganda sezilyapti o'zimizda. Zarur savollarimiz yo'q ekanmi? Bo'lmasa, o'sha suhbatga aloqador savol javoblarni Alloh nasib qilsa, bir 5-6 suhbatlardan keyin o'tirib alohida savol javoblarga vaqt ajratamiz. Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatimizda xato, nuqson, kamchiliklarimizni afu qilsin. To'g'ri gapirgan gaplarimiz Allohning hidoyat tavfiqidan unga amal qilib borishimizda o'zi bizlarga yordamchi bo'lsin. Mazhab boshimiz Abu Hanifa rahimahullohni o'zi sadaqa joriya bilan mukofotlasin. Bizlardan ham savob ajrlarini ularga o'zi nasib qilsin. Bu kitobni sharhlagan Aliyul Qori rahimahullohni ham Alloh taolo o'zi mukofoti, rahmati bilan burkasin. Barchalarimizni haq yo'lda sobit bo'lib borishligimizda tavfiqimizni ziyoda qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي